Assalomu alaykum, Kakant YouTube kanali obunachilari. Xo'p, bitta mijozimizga Acer noutbook sotdik. A7. Xo'p, buni ochib abzor qilib beramiz hozir. Dizayni silver bo'ladi rangi. Silver rang metallistik korpus bo'ladi orqalari. Juda ham chiroyli. Windows'ga startı verdik. Windows'larını boşladık. Juda ham tez mana ustanovkasi. 3 minutda bo'ladi Windows'lari ham. Xo'p, yana bitta Acer noutbook sotdik. i5 11-chi pokoleniya bo'ladi bu. Buni ham ochib abzor qilib beramiz hozir. Kuzatishda davom etinglar. Live my life as a thug, nigga, until the day I die. Live my life as a boss player, cause even getting high. These niggas got me tossing shit, I put the top down. Now it's time to floss my shit. Keep your head up, nigga, make these motherfuckers suffer. Up in the pins, burning rubber. The money is mandatory, the hoes is for the stress. It's criminal lifestyle, you cook with the bulletproof. Xo'p, Windows'larni ham qabul qildim mana. Homila driverlarni terib, chiroyli qilib beramiz nastroykalarini. Ekrani juda ham tiniq ekan. Do'stlar, tayyorlik qilib qo'ydik. Kimga shuna xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Karakteristikasi mana i7 12255U protsessor, 8 GB operativka, 512 SSD, Mix 550, 2 GB video karta bilan jihozlangan. Juda ham tez va ko'rsatkichlar juda ham chiroyli ekan. Xo'p, yonish yubdi mazda qilar mana. Juda ham tez. Bir saniye yanıyor. Bu vahşi tiz.